Voy, dadasi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Ha. Dadasi, No, bugun oylik oladigan kuningiz edi. Oylik oldingizmi? Albatta oldim. Assalomu alaykum, onajon. Va alaykum assalom. Ha, o'tiribsizmi? Keldingmi, bolam? Ha, yaxshi rahmat. keldingmi? Onajon, Xo'p. bugun yana oyligimni oldim. Voy, har safar oylik olsang, manga berasan. A man esar bo'lib qolgan bo'lsam, qayerga qo'yganimni bilmayman. Undan ko'ra xotiningga ber, bolam, to'plab beradi. Eh, onajonim, ey. Meni eng ishonchli bankim sizsiz. Agar xotinimga bersam, har yakshanba soliq to'lashim kerak. Voy, rahmat, bolam, Boringizga rahmat. shukur. Ona, siz meni baraka bankimsiz. Rahmat. Bo'pti, ona. Dadasi, Ha. biron marta sizni pulingizdan so'ramasdan ishlatganmanmi? Ey, onasi, onasi. Bilasan-ku, doim onamni xursand qilgim keladi. Bilaman, dadajonisi, bilaman. Umringdan baraka top. Siz ham. Ha? Oyijon, kelajakda meni baraka bankim siz bo'lasiz, oyijon. Ona, siz meni baraka bankimsiz.